Do'stlar, ushbu xabarim aliment oladiganlarga yoqishi mumkin, lekin aliment to'laydiganlarga yoqmasligi mumkin. Obunachilarim qatorida agar aliment to'laydiganlar bo'lsa, unda ushbu xabarimni o'tkazib yuboring. Agar aliment oladigan bo'lsangiz, unda video xabarimni oxirigacha ko'ring. Do'stlar, bilasizmi, shunday insonlar bor. Katta daromad topadi, lekin qorovul sifatida ro'yxatdan o'tib qo'ygan, bolaga to'lanadigan alimentning miqdorini kamaytirish maqsadida. Yoki katta daromad topadida rasmiylashtirmagan, norasmiy tarzda daromadni olib yuradi. Endilikda do'stlar, sud hujjatlari umuman ijro ishi yurituvining yanada takomillashtirish maqsadida Prezidentimizning 30-mart 2026-yilda qabul qilingan alohidalik insonlik farmoniga muvofiq ijro ishi yurutuvi ham raqamlashtirilyapti, unga sun'iy texnologiyalar joriy etilishi alohida belgilanyapti. Do'stlar, joriy yildan boshlab alohida maxsus platforma tashkil etiladi. Mazkur platformaga asosan quyidagi yangi imkoniyatlar yaratiladi. Birinchi navbatda bu aliment to'lovchi bo'ladimi, boshqa qarzdor bo'ladimi, kreditdan, soliqdan qarzi bo'ladimi, endi daromadlarini yashira olmaydi. Aslida katta daromad topib, qorovul sifatida kam daromadni ko'rsatgan holatda aliment to'lab yurganlarga endi qiyin bo'ladi. Misol uchun deylik, 10 million daromad topadi, 8 million daromad topadi norasmiy tarzda. Lekin uni rasmiy faqatgina bir miqdor oladi qorovul sifatida. Lekin narigi norasmiy daromadni ham albatta qaysidir uning plastik kartalariga kelib tushadi yoki uning nomida bo'lgan boshqa elektron hamyonlarga. Bularning barchasi platforma orqali kuzatiladi. Chunki platformaga quyidagi idoralarning elektron tizimlari integratsiya qilinadi. Birinchi navbatda soliq organlari, ikkinchi navbatda banklar, qanaqa bankdan, qaysi bankdan kredit olyapti, qayerga omonat qo'yapti, qanaqa o'tkazmalar amalga oshirilyapti, hammasi. Kadastr hamda mulk reyestrini yuritadigan tashkilotlarning elektron tizimlari, shu bilan bir qatorda ichki ishlar organlarining ham tizimi ushbu yagona platformaga integratsiyalashtiriladi. Va eng asosiysi bilasizmi nimada? Ko'pchilik aliment oluvchilar o'zimizga ham kelishadi, aka ijrochiga boryapman, paysalga solyapti, u qilyapti, bu qilyapti deydi. Endi mana shu holatlarga ham nuqta qo'yiladi. Chunki har bitta ijro ishini, har bitta bosqichini real vaqt rejimida kuzatish imkoniyati bo'ladi. Bittagina qo'l telefoningiz orqali. Endilikda ijrochilarga ham oson bo'lmaydi. Bu degani ijro sifat nuqtai nazaridan yangi bosqichga olib chiqiladi. Bunda yana bitta narsani aytib o'tamiz, platformaga qarzdorlarning quyidagi ma'lumotlari kiritiladi. Albatta hisob raqamlar nechta bo'lishidan qat'iy nazar. Mol-mulklar, daromadlar, do'stlar, aliment bu faqatgina pul degani emas. Bu otalik mas'uliyati ham deganidir. Agar sizda oilaviy ajrimlar bilan bog'liq, alimentlar bilan bog'liq, soliq hamda kredit qarzdorliklari bilan bog'liq yuridik muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, unda direkt orqali murojaat qiling yoki Telegramdagi alohida profillarimni qo'yganman, u orqali murojaat qilsangiz bo'ladi. Kelishilgan holatda vaziyatingizni tahlil qilamiz, hujjatlaringizni o'rganamiz va sizga sifatli, kafolatli tarzda yuridik xizmatlarni ham ko'rsatib boramiz. Do'stlar, qonunchilik sohasidagi ijro ishi yurituvi bilan bog'liq, aliment sohasidagi oila qonunchiligidagi mana shunday sodda huquqiy tushuntirishlardan o'z vaqtida xabardor bo'lish uchun Kaminaning ijtimoiy tarmoqdagi barcha sahifalarni kuzatib boring deyman. O'zingizni ehtiyot qiling.